Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Qimorbozlik nafaqat qonun bilan taqiqlangan, balki muqaddas dinimizda ham qattiq qoralangan illatdir. Afsuski, buning asl mohiyatini tushunmasdan shunday noma'qul xatti-harakatlar bilan shug'ullanayotgan ayrim kimsalar hamon oramizda uchrab turibdi. Joriy yilning 16 avgust kuni soat 22:30larda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Izboskan tumanida yashovchi fuqaro o'zining yashash xonadonida qonunga xilof ravishda bir guruh shaxslarni to'plab tavakkalchilikka asoslangan noqonuniy qimor o'yini tashkil qilganligi aniqlandi. Voqea joyidan qimor o'yini davrasida bo'lgan jami 2,255,000 so'm va 100 AQSh dollari xonadon egasiga cho'tal sifatida berish uchun tayyorlab qo'yilgan 65,000 so'm pullar, 4 dona suyak donachasi, 3 dona yelim idish hamda 27 dona bir martalik suv idishlari daliliy ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Izboskan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi bo'yicha qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkinligidan ogohlikka chaqiramiz. Ichki ishlar organlari xodimlarining kasbiy xizmat, jangovar va jismoniy tayyorgarliklarini oshirish, bilim saviyasini kuchaytirish maqsadida tez-tez nazariy va amaliy bellashuvlar hamda sport musobaqalari o'tkazish an'anaga aylangan. Tanlov va musobaqalar asosida shaxsiy tarkib o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirib, eng iste'dodli va istiqbolli kadrlarni aniqlab, rag'batlantirish va qo'shimcha ravishda qo'llab-quvvatlash, shuningdek ma'naviy, ma'rifiy, jismoniy jangovar kasbiy tayyorgarlik faoliyatini tizimli ravishda tashkil etish orqali xodimlarni vatanparvarlik g'oyalariga sadoqat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi va uning quyi bo'limlari xodimlari o'rtasida eng yaxshi tergovchi ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Unda sohada xizmat qilayotgan tergovchilar va surishtiruvchilar ishtirok etishdi. Dastlab xodimlar turnikda tortilish, 100 va 3000 metrga yugurish hamda qo'l jangi usullari bo'yicha sinovlarni topshirdilar. Shuningdek, ishtirokchilar belgilangan soniyalar ichida Kalashnikov avtomati va Makarov pistoletini to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish amaliyotini bajarishdi. Ular bilan o'tkazilgan psixologik testda xodimlarning ruhiy holati va boshqa xislatlari o'rganildi. Ko'rik tanlovda tergovchilarning nazariy bilimlarini sinash maqsadida test sinovlari ham olindi. Bundan tashqari yakuniy shartda esa ishtirokchilar qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlar bo'yicha og'zaki savol-javobda ishtirok etishdi. O'zaro tajriba almashish va kasb mahoratini oshirishga yo'g'rilgan musobaqa g'oliblari ko'rik tanlovning respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Andijon viloyati hududida kriminogen vaziyatni jilovlash, jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olish hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorligida chegara tozalash profilaktik tadbiri o'tkazildi. Davlatimiz chegaralari doimo mustahkamligi bois yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Har bir xonadonimizda oila davrasida tinch, xotirjam, umr guzaronlik qilmoqdamiz. Buning uchun huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari sarhadlarimizda tunu kun xizmat olib bormoqdalar. Huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillaridan tuzilgan ishchi guruhlar tomonidan viloyatimizning qo'shni davlat bilan chegaradosh hududlar Paxtaobod, Izboskan, Marhamat, Buloqboshi, Xo'jaobod, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa tumanlari hamda Xonobod shaharlarida joylashgan xonadonlar, tashlandiq binolar, tashkilot va korxonalar, dala hovli va dam olish maskanlari ko'zdan kechirildi hamda fuqarolar bilan pasport rejimi tadbirlari o'tkazilib, yashash joylari bo'yicha o'rganildi. Fuqarolikni tasdiqlovchi hujjat targ'ibotiga amal qilmagan fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 223-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Tadbir doirasida muqaddam sudlanganlar probatsiya nazoratida turgan shaxslar bilan qayta jinoyat sodir qilmaslik to'g'risida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Hududiy ichki ishlar organlarida tashkil etilgan ishchi guruhlar tomonidan ovchilar bilan targ'ibot tushuntirish profilaktik tadbirlari o'tkazildi.
Xususan tushuntirish targ'ibot ishlari natijasida Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida yashab kelayotgan fuqaro Muhammad Yo'lchiyev yashash uyini ta'mirlash vaqtida marhum amakisi Boyhasan Yo'lchiyevga tegishli bo'lgan bir dona qora rangli Gamo rusumli 5x5 kalibrli pnevmatik ov qurolini topib olib, o'z ixtiyori bilan topshirdi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etib, tergovdan yashirinib yurgan bir guruh hududidagi shaxslar ham ushlanib, ularga nisbatan jazoning muqarrarligi ta'minlandi. Chegara tozalash maxsus tezkor profilaktik tadbiri davomida Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida yashovchi 1997 yilda tug'ilgan shaxs yashash xonadonidagi muzlatkich hamda shkaf ichida jami 6 kilogramga yaqin gashish hamda opiy giyohvandlik moddalarini sotish maqsadini ko'zlab saqlab kelayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari profilaktik tadbir davomida Jalaqduq tumanida yashovchi 1989 yilda tug'ilgan fuqaro yashash xonadonida 15 nafar voyaga yetmagan bolalar noqonuniy ravishda diniy ta'limdan saboq berib kelayotganligi fosh etildi. Olib borilayotgan bu kabi keng qamrovli profilaktik ishlardan asosiy ko'zlangan maqsad fuqarolarning tinch va osoyishta yashashlariga ko'maklashishdan iboratdir. Yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Andijon viloyatida ham mustaqilligimizning 33 yillik shonli sanasi chinakam umumxalq bayrami, ozodlik va saodat ayyomi sifatida ko'tarinki kayfiyatda nishonlanmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan "Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz" degan bosh g'oyani o'zida mujassam etgan ma'naviy ma'rifiy tadbir ham fikrimizning yorqin tasdig'idir. Bayram tadbirini Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayuxon Rahmatullayev ochib berib, Ichki ishlar vaziri general-leytenant Polat Bobojonovning "Eng ulug', eng aziz ayyom, O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yillik bayrami munosabati bilan soha xodimlariga yo'llagan tabligini shaxsiy tarkib e'tiboriga o'qib eshittirdi. Shuningdek, bugungi kunda ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar el-yurt tinchligi va osoyishtaligini saqlash, jinoyatchilikni oldini olishda kechayu kunduz tinim bilmay faoliyat olib borayotganliklari ham alohida e'tirof etildi. Bundan tashqari, tinchligimiz yo'lida fidokorona mehnat qilib, bugun oramizda sog'-salomat yurgan muhtaram faxriylarimiz hamda xizmat vaqtida martlarcha halok bo'lgan sadoqatli xodimlarimizning oila a'zolariga ham hozirgi tinch va osoyishta hayotimiz, musaffo osmonimiz uchun cheksiz minnatdorchilik bildirdi. Shundan so'ng marosimda yurtimiz tinchligi va osoyishtaligini ishonchli himoya qilib, vatanparvar bo'lish, sodiqlik, fidoilik tuyg'ularini his etishimizda jasorat ko'rsatib kelayotgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlariga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan vazirlik idoraviy ko'krak nishonlari, faxriy yorliqlar, esdalik qo'l soatlari, navbatdagi maxsus unvonlar tantanali ravishda topshirildi. Shu bilan birgalikda bayram tadbiri davomida bir qator sport turlari hamda o'tkazilgan ko'rik tanlovlarda munosib ishtirok etib, g'olib va sovrindor bo'lgan bir guruh xodimlar ham munosib taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Albatta, ko'rsatilayotgan bu kabi e'tibor va g'amxo'rlik har bir xodimga katta mas'uliyat bilan birga tun-u kun o'z ustida ishlash, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash uchun barcha kuch vositalarini safarbar etish majburiyatini ham yuklaydi. Fursatdan foydalanib, barcha yurtdoshlarimizni O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yillik bayrami bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi nomidan samimiy muborakbod etamiz. Mamlakatimiz tinchligi va osoyishtaligiga aslo ko'z tegmasin. Diqqat qidiruv. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, tergovdan yashirinib yurgan 1987 yilda Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida tug'ilgan Rahmonov Husniddin Dilshodovich qidirilmoqda. Ushbu shaxs to'g'risida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 97 kodi bilan 273-1101 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqarolarning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.